Assalomu alaykum hurmatli obunachilarim, hurmatli yurtdoshlar, sog' salomatmisizlar? Azizlar, bugungi videomiz Sirdaryo viloyati Xovos tumani yo'l masalasida bo'ladi. 20 va 021 yo'li ahvoliga maymunlar yig'lasa ham bo'ladi. Bilmadim, bu Xovos tumanidagi rahbarlar mana shu yo'lga bir mas'ul shaxslar, mana shu yo'l quruvchi tashkilotini rahbari qayerga qaraydi? Avariya bo'lish holatlari juda yaqin. Avariya bo'lgandan keyin bir korxol bir yuz bergandan keyin avvalosi Xudo saqlasin, keyin yo'lni to'g'rilab qo'yadimi bular? Mana shu Xovos tumani hokimi Qavmis Yo'ldosh. Hokim bobo, tumaningizda mana shu yo'llar, mana shu shart-sharoitlar bilan siz yurib ko'rib o'rganasizmi, yo'qmi bilmayman. Mana siz yangi hokim bo'lib keldingiz, hali ko'p vaqt o'tgani yo'q. Matbuot kotibingiz tomonidan sahifalarga qo'yilgan ma'lumotlarni ko'rib boryapmiz. Endi biz hali bilmaymiz amalda qanday ishlar bo'lyapti. Lekin mana bu 20 va 021 yo'lini bir kelib bir o'tsangiz, bir ko'rsangiz, qarama qarshi yo'nalishga chiqib ketyapti shofyorlar. Mana shu chuqurlardan qochaman deb. Bir korxol bu bechora oddiy xalq shofyorlar avariya bo'lib, bir narsa bo'lib, keyin ta'mirlash kerakmi? Nima uchun shuni oldindan bir harakat qilib, ta'mirlab epaqasiga keltirib qo'yilmaydi? Shularni yamab hozir aytishlaringiz mumkin, bu loyihaga tushgan, boshqa qilgan bu yo'llar kapitalniy remont bo'ladi. Lekin holi viloyat hokimi Erkinjon Turdimov. Mana siz har yig'ilishingizda mana shu masalalarni siz so'raysiz. Mana falon tumanda nima bo'lyapti, falon mahallada nima bo'lyapti. Hokim bobo, mana shu masalada sizga holi loyiha tuzilyapti, boshqa qilyapti deyapti. Lekin bu loyiha qachongacha davom etadi? Loyihasi qachongacha tuziladi? Yoz o'tib ketar, kuz kelib qolar, 1 yil o'tib ketib qolar. Bularning loyihasi tuzishi juda qiyin. Juda uzoq tuzadi bular loyihani. Ungacha mananda yotmaydi-ku yo'l. Remont bo'lar ekan deb. Hozir yamishni qilib qo'yish kerak-ku, bir korxol bo'lmasdan. Hazır bir avariya bo'lishni kutasizlarmi bilmayman. Yamab qo'yinglar, sal epaqasiga keltirib. Hozir yo'l qurilish tashkilotining rahbari yangi bo'lgan deydi, biz tanimaymiz uni. Rahbar sal yangi bo'libsiz. Asal o'zingizni ko'rsating, ama yo'lni bir kelib ko'ring, 20 va 021 yo'lini. Eski rahbar bor edi, Akbar aka degan. O'zi bilib mana shu yo'llarni o'zi ta'mirlab ketardi. Aytsak aytmasak. Bu inson qayerga, nimaga ishdan ketdi bilmaymiz. Hozir yangi bo'lganda uzr, ismini ham bilmayman, xullas tanimayman u kishini. Sal qarang kelib bu yo'lga. Yo'l masalasida bizga shofyorlar, mana shu xalqimiz juda ko'p murojaat qildi. Xovos tumani rahbarlari, yo'lga tegishli mas'ul rahbarlar, Xovos tumani hokimi Qavmis Yo'ldoshidan so'rab qolamiz. Mana shu yo'lni sal epaqasiga keltirib, sal yamishni qilib, yuradigan qilib berishlaringdi. Endi bu remont bo'ladi, kapitalni loyihaga kiritilgan deyapti, lekin shungacha ham qilib qo'yish kerak-ku, yurib turish kerak odamlar. Lekin u loyiha qachon tuziladi, u qachon yo'l ishi boshlanadi? Mo'j yoz kelar, mo'j kuz kelar, balonlar yorilyapti, chiqib ketayotgan holatlari bo'lyapti. Nechtasi menga telefon qilib, Telegram sahifalarda menga videolarni ham tashlab beryapti. Iltimos sizlardan mana shu yo'lga sal e'tibor berishlaringizni, mana shu shofyor akalarni bir murojaati yerda qolib ketmasligini so'rab qolamiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.